Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz bugungi videoda O'zbekiston bo'ylab dastavka qilsa bo'ladigan koreyski Samsung va iPhone'lar haqida qisqacha ma'lumotlar berib boramiz. Ana unda boshladik. Birinchi telefonimiz ekranda ko'rib turganingizdek iPhone 7. Batareya yo'nqislari 76%, xotirasi 32 GB, narxi 127 dollar. Holati yaxshi, har xil variantlaridan bor, tanlov opsiyalari bo'ladi. Hozir aytib o'tadigan barcha telefonlarimiz 31 kunlik garantiyasi bor va O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari ham bor. Navbatdagi telefonimiz so'raganlar uchun Samsung S9 64 GB, narxi 150 dollar, holati ideal, har xil variantlaridan bor. Navbatdagisi Samsung Note 15G 12 256 GB, narxi 245 dollar, holati ideal, har xil variantlaridan bor. Mana ko'rib turganingizdek, navbatdagisi Samsung S10 8 128 GB, narxi 225 dollar, holati ideal va har xil variantlaridan bor. Samsung S10 Plus so'raganlar uchun 8 128 GB, holati ideal, buni ham har xil variantlaridan bor. Endi iPhone XS 64 GB, batareya yo'nqislari 79%. Holati ideal, korobka dokumentlari bor va har xil varianti ham bor. Endi navbatdagisi Samsung S25G. Buni ham ko'pchilik so'rayapti. 12 128 GB, holati ideal, har xil variantlaridan bor. Tanlov opsiyalar bo'ladi. Navbatdagisi Samsung Note 10 Plus 5G. 12 256 GB, 303 dollardan. Holati ideal, buni ham har xillari bor. Endi so'raganlar uchun Samsung S20 Ultra 5G'si 12 256 GB, narxi 385 dollar. Holatlari ideal, har xili bor. Navbatdagisi Samsung S20 Plus 5G 12 256 GB, narxi 315 dollar. Holati ideal va buni ham har xillari bor. Endi Samsung A90 5G telefonimiz 6 128 GB, narxi 180 dollar, holati ideal, har xillari bor, tanlov opsiyalar bo'ladi. So'raganlar uchun Samsung S21 Ultra 5G telefonimiz 12 256 GB, holati ideal, har xil variantlaridan bor, bemalol tanlov olsanglar bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, 31 kunlik garantiyasi va O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Bemalol qanaqadir savollar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilib, batafsil ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin.